Her garlık ezler bitirse yuqalmaydi şadligu qayg'u boshqa qulda yig'laydi chalg'u bu dunyoda men bo'lmasam ham assalomu alaykum aziz do'stlar Instagram YouTube kanalımız kuzatuvchilari Mana va'da qilingan videolarımız ekalarimizdan iş jarayonlar olib bormoqdamiz. Mana Umidjon akamiz, Zohidjon akamiz albatta mana Juzi Sound 2lar bilan xizmatimizda. Akamizga ham rahmat. Islomjon. Vaqtlarni ayni. Ha, mana Islomjon akamiz mana garmonistimiz. Aslida gitarist, lekin garmoniyani ham akam qo'llatib qo'yishadi, bilaman. Oldin gitarist. Hozir mana Umidjon akamizni ukalari mana ovoz operatorimiz. Do'stlar, usulimiz kompyuterda ketmoqda, noto'g'ri tushunmaysizlar. Hozir to'y mavsumi, shu sababdan sozandalarimiz ko'pchiligi to'yda, to'ydan kelishib. Hozirgina charchab qolishyapti. Kelisha olmayapti, o'shaning uchun usulimiz kompyuterda ketmoqda, aziz do'stlar. Bu hech qanaqangi fonogramma emas, faqat usulimiz kompyuterda ketmoqda. Qolgan sola va garmoniyalarimiz Hammasi jonli tarzda do'stlar. Syomkalar boshladi gazlar. Har garlik azizlar repetitsiya. Qolaverar muhabbat manigu. Yo'qolmaydi shodligu qayg'u. Qulda yig'laydi chalg'u bu Canım bu yaman yat Gerçi hayat özü hakika Bin iki sizni izlerdim fakat Bu dünyada bulmasayız Bin iki sizni izlerdim fakat Bu dünyada Bin bulmasam bu dünya Nasıl? Amcanak.